Zubayr ibn Avvam roziyallohu anhu islomga mana 15 yoshida kirganligi aytiladi. Ba'zilar undan oldin kirgan degan rivoyatlar ham bor. Lekin 18 yoshdaligida amakilari, ya'ni otasi o'lgan, amakisini qo'lida katta bo'lgan. Amakisi ko'p bu kishini qiynar ekan islomga kirganligi uchun. Boshqa aybi yo'q. Ya'ni islomga kirganligi uchun urar ekan, so'kar ekan, hatto shu bir polosga o'xshagan narsani ichiga tiqib, ikki chekasini arqon bilan bog'lab osib qo'yar ekan. Osib, keyin bu chekasini to'sadida ichkariga tutun haydar ekan. Shu nafas ololmasdan qiynansin, bo'g'ilsin deb. Aytar ekanki, agar shu Muhammad diniga kofir bo'l, bizni Hubol, Lot, Uzzolarni yana Rabbim de, shularga sig'in, azobni to'xtataman der ekan. O'lsam o'lamanki bu dindan qaytmayman deb turar ekan. Ya'ni 18 yoshli bola. Ya'ni Xudo uchun, Alloh uchun sabr qilgan, chidagan. Ya'ni ba'zida, ba'zi yoshlarda qaraysiz, namoz o'qiydi, roza tutadi, lekin tutun bilan azoblayapti. Tutunini tasha olmaydi. Ya'ni bu harom chekma desa, o'zini tiya olmaydi. Ya'ni hozirgi 18-20 ga kirgan yigit. Zubayr ibn Avvomlar nima qilgan? Shu din uchun tutun bilan azoblangan. Musulmon odamlar shunaqalarda ibratlanish kerak. Allohdan qo'rq, begona bilan gaplashma desa, o'zini ishonmaydi. Birovning hayotini buzma, telefonda gaplashma, nomahram desa, uni e'tiborga olmaydi. Allohdan qo'rqish kerak birovning qizi bilan, nomahram bilan gaplashishdan. Islomda mahram, nomahram degan narsa bor. U ham birovning qizi, ertaga seni ham qizing katta bo'ladi. Seni ham sening bor kimlarga gaplashadi. Allohdan qo'rqish kerak birov bilan shunaqangi Alloh noshar'iy qilgan aloqani qilishlikdan.